Oy, sabır aldın mı? Ha? Blogerning yangi videosunu ko'rmoqchi misiz? Sabr oling. Keling, ozgina gaplashamiz. Hammamiz baravar. Vaqt ketdi. Ne, ne tak. Hammaga kimga taklifnoma berishim kerak bo'lsa yozib chiqyapman. Konsta, Konsta kelganmi? Aa, mana Konsta. Prosta Konsta, Konsta. Yo, Konsta agar kelmaganman desa ham ishonardim, chunki Konsta ko'chadagi Luboyam akaga o'xshaydi. Konsta yozyapman. Konsta, ismi Sharif agar bilmasanglar. İsmi şarifi? Da, ismi şarifi, ismi şarif. Şuna kodum. Hullas yazıyorum ben, 24. de konser Türkistan'da dedim de çalgı ketip koyum ben. Keldi bir yazı işimden çıkıptı. Prostam, maktangın diye mi kaldı mı? A, kon, yok, konstadan cevap. Barayım mı yok, prostam maktan yapsın mı? Yok, keldi takışma ama Jonathan'ı desem, onun gece bilet satı var gene ki. Şunun için respekt, rahmat. Bugünkü konsertten ben anık bilemem 160 bin son konstan iki. Yo, neşte bilet satı aldıyız? İki de, 320 bin. Aa, bugünkü kimdir alı vergen demek. Yo, konsta hakikaten koşuklar ne işsiz. Ne mamış? Kanda yaşayışını bilmeydi hiç kim. Dalladın. Ben tanıydıken adamla bor, biladı kanda yaşayışını. Prem, bitti historiyasından. Ya, bula kanda yaşayışını biladı. İyi Konsta'da kanda yaşayışını bilmeydi hiç kim. Doğrusu neydi hemen Konsta? Kanda yaşayışını fakat Konsta bilmeydi. Şunca koşuğu var, bittesini hem toyda işte bu muydu? Buna kadar kurtarılış kıyın. Adamlar ne dedi ki, adamla oynamaydı. İki ilin ki, oğum kırıp gitmeydi, adamlar ne dedi ki? Bu birinci toyda hiç bu mu geldi? Ma, bitti yine joy borşunu montajda koyuşumuz gerek, ayıtı olay. Bopti. Hay Mayli YouTube kanalı, biz stand-up'lar kılıçta devam etmemiz. Sileyem, iltimas ozgine faal roh bolayla. Şunçaki karab, miyizden otken fikirli, tor katar kılıp yazıp koysayız. Bize geyem yakışı boladı, komentari kaldırıyla, like basıyla ve boldu. Abone olmayıydın mı? İlk yere giymez, karami yoktu hiç kim. Hay Mayli stand-up, kegen ili uçun katta rahmat, tayor bu seyle, biz tayorumuz boşlaşke. İslam Karimov, ben silahını yolluz koldaramam, merhamat. Bitti narsanı sonra bakşıydım, kışta soğuk bulduk ki, uşan da hemen Uzbekistan'da mıydı? No, soğuk bulup gitti, -30 buldu. Kim Toşkin'deydi uşa, -30 bulgen paytada, karşı çalıyla kanı kim barıdı? Oho! Hiç kim istekisi kim yaptı ha? He, yakadık, yakadık. -30 buldu. Bu nakı soğuk görmeyken ben birinci Mart'ta kurdum. -30 bulup gittik. Uyda kondisyonerde +30'a koyup koyken ben. Kuça -30. Veya kondisyonu iyi aman kaynarlı işler geldik. Orada tak etip uçtu da. Veya kursat para diyor, gradüsleri uçular hem tün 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 tün. Büzüldü mü ki? Yaxshi ham gapiralmaydi shu konditsionerlarchi. Tili bo'lganda gapiraverardi. Ey ahmoqmisan? Qattanman senga +30 olaman, kecha -20 bo'lyapti. 30 bo'lyapti minus. Tilarda ham vannayla sovib ketdimi? Aytadi-ku, bo'y, sen do'zaxda yonasan deydi. Do'zax qanchalik issiq bo'ladi bilmadim-ku, lekin sovuq bo'lsa mani vannamday bo'ladi-da. Şuna kanki soğuk yuvungeni kırıp muzlap çıkıp git yapsın da. Ve tifalda istiyken su iz vannaya kırgınca muzlaydı. Ve Instagramlarda kuramız ki belki basenin üstünü yorup kırıp yuvunadı ki ben şuna kadar yuvundum uyda. Yaman soğuk oldu leken. Ben şu soğukta uyda telefon tutukla otursam Cristiano Ronaldo degen futbolcu var. Eğer kimde kim bilmese dünyanın en maşhur futbolcularından biri. Al Nassr kulübüge uyttu. Kimde haberi var?
Cristiano Ronaldo 3 yilga shartnoma imzoladi 600 million dollarga. Tushunyapsizmi? 600 million dollar. U butun umri ishlab topgan pulidan ham ko'pda bu. 3 yil ichida olyapti shuni. Yomon injig'aganligini. Nima deydi yana? 7-chi raqamni bermasanglar kelmayman. Agar menga 600 million to'plasam, tufliga ham o'ynayveraman aka. Yolg'oncha ham o'ynayman. Bijir-bijir qo'yib bersin bo'ldi. 600 million hazilakan bilmas bu. Tushunyapsizmi? Yo'q. Agar kimda-kimda xabar bo'lmasa, O'zbekistonlik Jaloliddin to'g'ri aytayapmanmi? Jaloliddin Masharipov degan o'zbek futbolchisi ham o'sha Al-Nasr klubida o'ynaydi. Qizig'i, u 7-chi raqamda o'ynayotgan ekan. Ya'ni u Ronaldoni kelish uchun o'zini raqamini berdi. Menimcha olib qo'ysam uncha qiyin bo'lmagan bo'lsa kerak. Ronaldo kelyapti. Nechinchi raqam so'rayapti? 7, unga 7 ni berishimiz kerak. Boshqani bersak bo'lmaydi. Yo'q, kelmayman debdi-da, unga boshqani berib bo'lmaydi. Kim o'ynaydi bizda 7-da? Jaloliddin, qayerdan u? O'zbekistondan. Siz chaqirda bu yoqqa. Menga qara uka, sen bitta 7-da o'ynayapsan-da, xunlik ko'rinyapti. Yo'q. Nima deydi? Qanaqa taklif bor? 2-ta 7 beraylikmi? Zo'rda endi o'zi. Ha, 2-ta 7 qimmat turadi, dash Ronaldoning ham puli yetmadi. Sanga sovg'a. Bonus sifatida. Kimdadir ko'rib, "Sen o'zbek futbolchilarni ustidan kulyapsan." Yo'q, men umuman bunaqa deyish niyatim yo'q. Men xursand bo'ldim, naborot, chunki dunyoning eng mashhur futbolchilaridan birining yonida o'ynash ham bu sharaf. Chunki u ko'zga tushishi mumkin, chet elga kelgan boshqa grand klublarga o'tib ketishi ham mumkin. Yana meni xursand qiladigan taraflardan biri tez orada, yaqin kunlarda, balkim katta ehtimollik bilan balkim sodir ham bo'lib bo'lgandir, Cristiano Ronaldo o'zbekcha so'kish eshitadi. Shuning uchun har bitta o'yinni ko'rib boryapman, bor-ku. Bizaga eshitilmaydi deyishinglar mumkin, emotsiyasini bilsanglar bo'ladi. Ronaldo, tasavvur qilyapsizmi? Ronaldo, dunyo yulduzi. 600 million dollar oyligi oladi. Va uni bizanikni so'kadi. Qaqa deb yapsan, Ronaldo, yo'lang. Oylakka oyligingni qara. Seni kallang chursin. Ronaldo takoy. Unga ham qiyin lekin, tasavvur qilasiz, u ungacha u boshqa so'zlarni yodlaganda, ya'ni inglizcha so'kinishdi, tam fransuzcha, italyancha, ispancha va o'zbekcha. Menimcha u karyerasi, ya'ni futbolni yig'ishtirgandan keyin tarjiman to'playdi. Har bitta eshitgan notanish so'zlarini tarjima qilib chiqadi. Nima demoqchi bo'lgan ekan o'sha paytda? Shuning uchun maslahatim, kimda-kim ko'p pul topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, portugal tilini o'rganing. Yoki o'zbekcha so'kishdi. Ronaldo baribir eshitib anglaydi kimligini. Ya'ni qayerdanligini-da aytayotganligini, balkim. Bunaqa bo'lmasligi ham mumkin. Qaranglar o'zingizlarga. Agar ishingizlar yaxshi bo'lsa, ishlayveringlar. Keyin islom aytdi-da, demanglar-da. Tak, bo'ldimi? Bitta bo'lmay ya. O'zi nima uchun cho'zdim vaqtni, bilasizlarmi? Pastga tushgan ekan, usti suv bo'lib ketibdi. Yine g'alati ko'rinadi-da birinchi marta chiqyapti sahnaga. O'shaning uchun. Keyingi ishtirokchimiz sahnaga birinchi marta chiqyapti. Yaxshilab qo'llab-quvvatlab turasiz. Abdulaziz Hakimovich, olqishlar! Hammaga salom, men ismim Abdulaziz, yoshim 19 da. Men teatr shunosman. Shunaqa gaspam bor. Sizlar hozir prosta eshitib hayron bo'lyapsizlar, lekin men dadamni ustoz xonaga topshirishga ko'ndirdim. Buni alam qiladigan jihati, qaysidir joyda hisob-kitobga tushmasangiz, kim matematikani biladi deysiz, deb matematik sizga yordam beradi. A, tobiz qochib qolsa kim shifokor deysiz? Bitta shifokor chiqib sizga yordam beradi. Lekin birorta joyda oramizda teatr shunoslar bormi deyishmagan.
Aslında gende institutta buna kalkıyor bugün. Dikan, açılış marasımıda. Aramızda tiyatro şunaslar var mı diyordu. Biz deyip çıksak. De, kütarmanı partosu, turtinci teşke apçık dedi. Şunaki institut. Bugün institutumuzda abitte şiirat keçesi buldu. Keçe abitte gazal halı keçesi bugün. Hiç öyle görüyor musunuzlar? Demek ki şunaki keçeler abitte buladı. Buraya 12'de. Lekin seşembe külleri şambalı kılıkken institutta yana ne manyam kütüşü mümkün? Ben babamın üyelerde katta bugün ben, babamın 14'ü nevaraları var, benden taşkarı. 15'ü nevarı bitti havalda yaşayken biz, ben anı televizörde, ''Mende hiç daha yok'' dediğim böyle grosa hasat kılardım. Ha, bir yolda 15'te böyle bile, ''Mende hiç daha yok'' deyip görünce, daha ertesi güne vakit verişmeydi, bunun hiç daha yok. biz şunaki köp bolaydık, bilmeyen koşullar babamın hususi bahçesi vardı böylerdi. Babamın üyelerde şunca yaşa, birinci sınıfke bağırıp bildim. Babamın isimleri var eken. İyi, benim isimim Anu Mas Abdülaziz eken. Ben Toshkentda kvartirada duraman, sizlerden bugün mü? Sobiq kvartiradoshingizni köçede körüp kalasız ki. G'alati hissiyat, ha? O sizge karaydı, sizinge. O'zingizni kak bitta ajrashgan er-xotinni tasavvur qilasiz. Oxirgi payt e'tibor beryapsizlar mı? Televideniyada ko'rsatuvlar g'alati bo'lib ketyapti. Ana katta-katta san'atkorlarning uyiga to'satdan kelishilgan ravishda borishyapti-ku. Boshlovchi gapirib qoladi. Assalomu alaykum azizlar. Ko'rsatuvimizning sirli mehmoni Alisher akaning uylariga yetib keldik. Mehmon sen Alisher aka emas. Alisher aka bizning kelishimizdan bexabarlar. Mana hozir darvozani taqillatamiz. Qani kim ocharkin? Xuddi doim darvoza taqillasa Alisher aka ochadiganday Alisher aka ochadi deb ko'rsatuvdi. Alisher aka darvozani ochadi, kostyum shunda. Yoqasida petlichka bilan. Ye! Kutmagandim lekin. Sizlar to'satdan kelar ekansizlar, ha? Albatta. Ayni damda nima bilan mashg'ul edingiz? Ovqatlanayotgandik. Kostyum shunda-ya. Menga buni eng alam qiladigan jihati, ana jurnalist darvozani taqillatishini kadr hovlining ichidan olyapti-da. Buki ko'rsatuv reklamalar bundan ham dahshat. Yaqinda bir reklama ko'rib qoldim. Reklamaning ahvolini qarang. Eng lazzatli taomni his qilmoq uchun roltin tatib ko'r. Nima, oramizda roltinni kayfiga egalar bormi? Süper, toy zor buldu ya, bitir oldun tartmadı da. Toy'a gaz gelip, olin olin, dastır koyun karınsa. Yo, rahmat, biz oldun işte saklı yap biz. Ahır gibi, Instagram'da hem saviyas kontentler köpaydı. Yakında Instagram'da bir post görüp kaldım, Aka gapir yaptı. Assalamu alaikum, benim ismim Belorbek Abdullay. Ben sizlerge hatıranı rivojlantirish, anıq rakamlarını eslab qolish bo'yicha kursumga taklif qilaman. Adashmasam bundan 2 yo 3 yil ilgari dedi. Xullas, ana akaning kursiga bordim. Lekin u kelmadi. Meningcha esdan chiqib qolgan bo'lsa kerak. Sizlarning ham shunaqa tanishlar bormi? Instagramda hech qachon bandasiga yalinmadi post qo'yadi-da, jo'ra bitta ni post qo'yar. Yaqinda mashhur bir internet saytida xabar chiqdi. Xabarni qarang. Putin maxfi yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilish mazmuniga ko'ra dedi. Ko'ryapsizlarmi bu aldov? Biz aldashyapti. Aldov hamma joyda bor. Hatto stand-upda ham. Mana Islom aka birinchi marta chiqishi deb e'lon qildilar. Lekin men birinchi marta chiqish uchun 15 marta ochiq mikrofonda chiqdim. E'tiboringiz uchun rahmat, meni orqachilar. Aslında tashqari bizda ochiq mikrofon sahifasi bor. Bizda ekranlar orqali tomosha qilib turgan insonlar ham chiqish niyatini bildirib yoki xohishi paydo bo'lgan bo'lsa, mana shu Instagram, Telegram hamda yana qayer bor ekan, YouTube kanallariga murojaat qilishingiz mumkin. Bilaman, hech narsa yo'q. Bu YouTube uchun qilyapsiz. Tushunarli-ya?
tamam ket qolmagan, hammasi joyida. Murojaat qilishingiz mumkin, bemalol qayerdan bo'lishingizdan qat'i nazar, mana shu internet sahifalariga yozing, o'zingiz haqingizda ma'lumot, telefon raqam qoldiring, sizga qo'ng'iroq qilishadi, taklif qilishadi, kelib o'zingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Qarshi oling, Bekzod Yusupov. Hammaga salom, kelganlaringizdan juda ham xursandman. Men oilada bitta farzandman, opam ham, ukam ham, hech kimim yo'q. Bobom bilan katta bo'lganman. O'shaning uchun tarbiyam ustida juda ham katta ishlashgan. Dajli qo'shni bolalar bilan o'ynatishga yo'l qo'ymasdi. O'shaning uchun tarbiyamni yaxshilash uchun uydagilarim bilan karta o'ynardim. Karta. Kartadan oladigan yagona tarbiya o'zingizdan kattaroq kartoshnik kelsa joyingizni bo'shatib berishdi. Men bitta o'g'il farzandman dedim, bir kun uyimizda 5 ta it tug'ildi-da. Bobom bortdagi 4 tasini ko'mib kelib, bitta erkagini olib qoldi. O'shandan beri bobomdan shubhalanaman-da. Ishonasizlarmi, hozir o't bersa ham bobom yeyapman-da. Men hozir 23 yoshdaman, kam ta'minlanganim uchun pensiya olaman. Ochiqcha gap. O'zbeklarda bitta gap bor, sen ikkita boy bilan yursang, uchinchi boy bo'lasan. Men ikkita pensioner bilan katta bo'lganman, o'shaning uchun uchinchi pensionerman. Kimni o'zidan katta jiyani bor? Rosta, mani 28 yoshli jiyanim bor ekan. U dunyodagi yagona jiyanda tog'asiga qarab, "Men seni urib katta qilganman" deydigan. Kimni qarindoshi bir pas joniga tekkan? Qarindoshlar guruhpasi juda ham g'alati bilasizlarmi? Nimaga qarindoshlar guruhpasi bobolarni nomiga ochilayotda o'sha bobolarni o'zi bo'lmaydi? Men bobomni yoniga bordim. Bobo, siz nomingizga Telegram guruhi ochibdi, xabaringiz bormi desam, uni pensiyaga ta'sir yo'qmi dedi. Yaqinda bitta qiz bilan kontr o'ynab, kontrda yutqazib qo'ydim-da o'sha qizga. O'shandan beri fikr xayolim faqat kamtirxonada. Ertalabdan kechgacha kamtirxonaga boraman. Hamma u yerda kimdir azonani egallash uchun harakat qilsa, kimdir bezonani egallash uchun harakat qilsa, men o'sha qizni yuraguncha harakat qilardim. Mana yaqinda ham 4 ta tatida o'qidigan xonadoshim bilan kamtirxonaga bordik. Endi ular ham qayerdadir kamtir ishlatish kerak-ku. Kechqurun 2 gacha qolib ketdimizda. Telefonda gaplashgan chiqib ketsam, ana 4 talasini ruddagilar olib ketyapti-da. Men yoniga rud xodimining yoniga borib, "Aka, men ham jinoyatchiman, meni ham olib keting" desam, "Yo'q, mashinaga sig'maysan" dedi. "Aka, men ham jinoyatchiman, olib keting" desam, "Yo'q, mashinaga sig'maysan" dedi. Men umrimda birinchi marotaba mashinaga sig'maganligim uchun foyda ko'rdim-da. Keyin ular to'rtalasini rodiga olib ketishdi. Men pastga kiyimni olishga tushsam, kamtirxonani egasi aytibdi, "Sizlardan 500 ming so'm bo'ldi" dedi. Men bir o'zim qolib ketganman. Ana 500 mingni qarz olib to'ladim. 5 kilometr uyga piyoda bordim. Shunda eshikni ochib qarasam, ana 4 ta xonadoshim yotibdi-da. "Sizlarni rodiga olib ketishgan, hech narsa qilmadimmi?" desam, "Yo'q, bordik, bitta-bitta qo'l qo'ydi, uyimizgacha tashlab qo'ydi" deydi. Hozir shu yerda savolda, men yutdimmi, yutqazdimmi? Keyin kontr o'ynashni yig'ishtirdim, chunki men u qizning xarajatlarini ko'tara olmas ekanman. Men hozir Toshkent shahrida rus tilini bilmayman, bu juda ham qiyin. Men ba'zi so'zlarni ruschada aytgim keladi, "Smishnoy, yani kakda jizin". Lekin ayta olmayman-da. Lekin shaharlik tanishlarim yoshligidan rus tilini bilishadi. Qayerda o'rgangansan desam, 3 yoshimizdan boshlab rus bog'chalarga borganmiz deydi. Mani qishlog'imda 3 yoshligimda o'zbek bog'cha ham bo'lmagan-da. Men maktabgacha tayyorlovni amakim va ammamdan olganman. Amakim kechqurun kelardan karakaran yotlatardi, ammam esa abitda 1-dan 100gacha sanash turgatardi. Men eng alam qiladigani karakaradan keyin sanash turganganman-da. Bizni qishloqda hamma karakaran bilish kerak. Hamma so'raydi. Birinchi o'rinda karakaran bilishingiz kerak, ikkinchisi dadangiz ismini bilishingiz kerak. Karakara shunaqa darajaga yetib kelganda, men bir marta 7-chi sinfligimda karakaradan aytib berib, imtihondan 5 olganman. O'qituvchimiz darsga kiritgan, "Bekzod, 7 kar 6 nechi?" dedi, "42. 6 kar 7chi?" Ustoz, "Endi teskarisi bo'ladi, u ham 42 esa, "Molodets, sen bolang kelajagingni bordidan tarixdan 5 qo'yib berdi." Men o'ylayman, O'zbekistonda qachondir juda ham katta majlis bo'lganda Andijonga GMD bergan, poytaxtda Toshkentga berganda Qashqadaryoga karakaram bergan.
Bizde bunaqa darajada ta'limimiz pastligiga men o'ylayman, bitta o'qituvchi 3 ta 4 ta fandan dars kirardi. Rosa, mani matematika o'qituvchim 3 ta fandan dars kirardi. Algebra, geometriya, fizika. U eng alam qiladigan Toshkent paltiqni bitirib kelganda. Bizni maktabga farqi yo'q. Bir marta Toshkentga borib keldim, xohlagan fandan dars kira oladi. Va gapim so'ngida men 3 marta Turkiston sahnasiga chiqdim. Anchadan beri sahna orqasida menga yordam berib yurgan bitta inson bor. Iltimos qarsak chalib beringlar. Dilshod Hayitov. Rahmat dada. Keyingi ishtirokchimiz Abubakir Fozilov. Olqishlar. Assalomu alaykum. Bo'ldim, kulib bo'ldinglarmi ustimda? Mani o'tgan safar chiqishimdan oldin bitta yaxshi ko'rgan ustozim maslahat berdi. Birinchi chiqqaningda hech kim kulmasligi mumkin. O'shanga xafa bo'lmay, yillar o'tib, san chiqqaningda, prosta chiqqaningda ham kulishadi. Uning uchun 3-4 yil o'z ustingda ishlashing kerak dedi. Aslida prosta kulib o'tiribsizlar ustimda. Endi men qaysi yuz bilan ustozim oldiga boraman hozir? Xullas o'tgan safargi konsertdan keyin ko'p kommentariyalar o'qidim. Qarindoshlarim maqtab yozishibdi. Bitta kommentariy o'qib qoldim. Aka, ozroq emotsiya qo'shing. Mamma. Ya men emotsiyalarimni shunaqa boshqara olmayman. Koridordan yurib kelyapsiz. To'g'ridan keladigan qiz sizga qoshini qoqsa, men javob qaytarguncha o'tib keta bo'ladi. Xotira bizda oilaviy muammo emas, menda vitamin D yetishmasligi. Endi vitamin D ichish kerak. Xullas, aka siz uchun telefondan o'qib beraman bugun. Hazillarimni bugun yozdim, hali o'qib ko'rganim yo'q. O'zi xotiram past bo'lgani uchun hazillarni qachon yozishim ahamiyati yo'qda. Bugun yozamanmi, bir oy oldin yozamanmi, har safar birinchi marta o'qiyman. Notebookni tashab chiqdim. So'ramoqchiman kim yaxshi Windows ustanovka qila oladi? Yo, notebookni men Wordda yozish uchun olganman-da. I aynan Wordda qotib qoladi. Hazil kelib qoladi. Esimdan chiqib ketib qolmas deyi kerak. Tez yozib tashlayman. Harflar bitta, bitta sekin chiqib ketadi. Qanaqa o'rtasida harf noto'g'ri ketib qopti. Prosta o'tib ketasinda. Yana o'zgarishlardan shapka kiyib chiqdim, chunki sochim to'kilyapti. Shuni shapkani orqasiga bekitishga majbur bo'ldim. Bizda eskidan qolgan metod momon yechgandan ko'ra uni bekitgan yaxshiroq. Mani yoshimda soch to'kilishi juda qiyin. U xuddi jangga o'xshaydi. Sochlaringiz bitta-bitta qirilib ketayotganini ko'zingiz bilan ko'rib turasiz. Dadamga qarayman, bobomga qarayman. Biz bu jangda yutqazib kelyapmiz. Avlodlar osha. Kallikdan ham ko'ra atrofdagilarning maslahati asabingizga tegadi. И просто o'tiribsiz tepaga kelyapti. Soching to'kilyapti. Ingliz tilida present perfect continuous degan narsa bor.
uzoq vaqtdan beri davom etib kelayotgan ish harakat. İğne çileşti hem korup durdu. Onge ne kılaydı? Maslaka soramayız. Ozu beri adı. Karasan. Mama nıkıp kör dedi. Yok, hamasını nıkıp kördüm. Sen bunu nıkıp körmeyen sen. Hama ortağızı da umuma nıkıp körmeyen kana kadar muhalece bulattı. Soş dokul şakıdı. Hama maslaka beri adı. Maaş hazırlığımı marşak hareket et versem zor. Karasan, çesnek turtuk gördün mü? Aldı kaçtı maslahatlık itibar vermeyim ben. Trikolog gibi vardım. Trikolog, bilesin hem kimliğini? Saç doktor. Saç doktor, işte ben yazılı. Trikolog gibi vardım. Bilesin hem, ben turtta trikolog gibi vardım. Üçte az, kel. Ya, tasarruqni stomatologga bordingiz tishi yo'q-da. I prosta bordim, amaka o'tirdilar, sochlari to'kilib ketgan. De nima muammo? O'ziga aytaverayim. Sochim to'kilyapti. Aha, to'kilatdi. Yo. Trikolga bordim, oxirgisini sochib bor ekan, xullas. Trikolga bordim, sochim to'kilyapti. Aha, keling o'tiring. Bilasizlarmi yo'qmi? Bilmaysizlar. Trikolglarni stomatologlarga o'xshagan kreslosi bor. Bu tarafdan ko'rsatib bering. Trikolglarni stomatologlarga o'xshagan kreslosi bor. O'shanga o'tqizdi, o'tiring. I svet olib keldi tepamga. Qo'li bilan bunday ishlab. To'kilyapti degan-a? Da, to'kilyapti. Qarayman, menda vitamin D yetishmaydi. Shundan men aytsam, balkim. Sochim to'kilyapti ekan. Xullas, avlodda bormi? Ha, avlodda bor. Unda uylanibdi. Trixolog menga uylanish maslahat beryapti. Meditsinamiz qanaqa ahvolda? Uylandim. Shunaqa bo'lsa ham uylandim keyin. Unda to'g'ri maslahat berishgan ekan, eng yomoni kallik emas. To'yim tezlashib ketdi. Sochim ham kusib turmayotgandi. Men yoshligimdan Titanik, Vir va Zara qish san'atasini ko'rib katta bo'lganman-da. Kelinni uydagilar topishdi. Takoy otalar so'zi. Xullas uchrashuvga chiqdik. Birinchi uchrashuvda gap birinchi uchrashuvning o'zida 2 soat 14 minut gaplashdik. Kimdir mandan ham ko'proq gaplashgan ekan. 2 soat 14 minut gaplashdik hamma narsani. Hamma narsani gaplashdik. Kvartiraga borsam, o'g'aynim kuldi. Nimaga u? Uncha gaplashdinglar. Yo'q, fikrlarimiz, maqsadlarimiz to'g'ri keldi desam. Ha, maqsadinglar bormi? Vot imminda maqsadlarimiz yo'qligi to'g'ri keldi. Keyin ZAGSga bordik. ZAGS to'yni oldin bo'lgan yaxshiroq kim bilmasa. ZAGSga bordik, ZAGSga borganimizda xotinim endi 18 yosh 40 kunlik edi. Ano ZAGSda gapi bu yosh bola ekan nima dedi? Prosta voyaga yetgan inobatga olib bizani ZAGSdan o'tqizdi. Ammo 2 hafta o'qishga bormagan uchun zam degan dadamga telefon qilgan. Anda hozircha shular. E'tiboringiz uchun rahmat. Qarshi oling. Navruz Hikmatov, olqishlar. Assalomu alaykum. Men o'qituvchiman. Sifatli ta'lim yilida o'qituvchi, shunday qarsak chalalar. Bizaga ko'p narsa kerak emas. Maqtov qarsak bo'lsa, hammasi kunlik yashayveramiz. Bitta maqtasalaringiz ko'chada qorni ham ko'rib beraman. Yangiliklarni ko'rasizlarmi? Avtobuschilarning oyligi oshirildi, avtobuschilarning kunlik planlari bekor qilindi, avtobuschilarni yangi texnikalar bilan ta'minlashdi. Yil ta'lim yili emasmidi? Yo, avtobuschilar deb o'zgartiringlar.
2023 yıl sıfatlı ta'lim yili deb e'lon qildi. Men xursand bo'lib, ana endi davring keldi. Ana endi zo'r bo'ladi, maktabga bordim. Maktabda direktorimiz endi mas'uliyatimiz oshdi. Ana endi tozalikka yaxshi ro'ya qilib bannerlarni almashtirishimiz kerak. Sıfatlı ta'lim banner bilan aniqlanadi. Yo, ta'lim haqida ham yaxshi yangiliklar bor. Mana o'qib beraman. Eng ko'p korrupsiya ta'limda. Bu tug'ilgan kun egasini basharasiga tort bilan urganday-ku. Yo, sizlar aniq aytinglar, korrupsiya qayerda? Ta'lim vazirligidami, hokimiyatning ta'lim to'g'risida qaroridami, oliy ta'limdami? Men maktab o'qituvchisi sifatida pora ola olmayman. Bo'lmasa o'rgatinglar yo'lini. Ayblashga ayblaysizlar. Mana misol uchun maktabda ikki qo'ysam, bironta bola pora bilan kelmaydi. İki qo'ysam, ustoz shu 200 o'zgartirib 0 qo'yib bilasizmi? 0 qo'ying, o'day tursin bir. Chiroyli turadi-da ustoz deydi. A bundan qanday pora olib bular? Yo, yaxshi yangiliklar ham bor, yaxshi yangiliklar bor. Bog'cha opalarning oyligi o'qituvchilar oyligi bilan tenglashtirildi. Yes. Ana endi xotinni oldiga borsak bo'ladi. Xotinim bog'chada ishlaydi. Aha. Sizlar 1000 dollar oylik olayotgan bo'lsizlar menda. Dadasi bu yolg'on, ishonmang. Yo, men Xushnudbek Telegram kanalida ko'rdim, bu yolg'on emas. Sizlar ham shunaymi? Sizning gapingizdan ko'ra Xushnudbek Telegramdagi gapi muhimda, ishonarli. Ota-onam ishonadi Xushnudbek Telegram kanaliga. Mandan ko'ra ko'proq. To'g'ri, meni o'zlari yuztirgan biladilar, lekin bunchalik emasda. Men ota-onam Xushnudbek kanaldan chiqarish uchun zakotdagi xato javoblarni yig'ib keldim. Mana bu ham xato qiladi, bunga ishonmang. Jurnalistlarimizga e'tibor berganmisizlar? Bizning jurnalistlarimiz ajoyib. Boshqa davlatlarga o'xshamaydi. Mana chet elda qanday jurnalistlar muammoni o'rganadi, muammoni yechimini beradi. A bizda muammo paydo bo'lsa, jurnalistlar undan katta muammo bilan xalqni qo'rqitadi. Misol uchun 17 yanvar anomal sovuq bo'lar ekan. Qani yechimi nima bo'lar ekan deb kuzatib yursam, 2023 yil anomal issiq ham bo'ladi. Bundan battar kunni ko'rasan deganda bu. Agar jurnalistlarimizda yana bitta usuli bor, odamlarni muammoni yechishga emas, shukr qilishga undaydi. Piyoz narxi anomal ravishda o'sib ketdi. Xo'p, yechimi nima bo'lar ekan desam, shukr qiling, Filippinda piyoz narxi 140 ming so'm. Oralaringizda jurnalistlar bo'lsa yo shunaqa tanishlaringiz bo'lsa, so'ranglarchi, mana shunaqa davlatlarni qaydan topadi? Filippin, Nikaragua, Gvatemala, Honduras. Men stand-upim uchun zo'rg'a ishda topdim. Agar bu ham yordam bermasa, jurnalistlarimiz yana bitta ajoyib so'zlar, qo'shnimiz Afg'onistonda. Uzoqqa bormaylik, qo'shnimiz deb qo'yadi. Şu Afganistan'ın kuşunluğuna giden fakat jurnalistlerimiz kursan bize gerek var ki. Ya yani yengilikler var. İştizler mi? Acıralışla köpeği ötken eken. Acıralışın asosiy sebebi ise bu fikirler musimasligi. Fikirler musimasligi bu yaşkı. Fikirler musimasligi ise korkuş gerek. Misol için uyga pulob keldiz, oylik olib keldiz. Xotiningiz ham, siz ham aroq haqida o'ylab tursangiz. O'ylarni kimdir o'ylashi kerak-ku. Mana fikrlar xilma-xil bo'lsa, o'ylar mustahkam bo'ladi. Misol uchun, General Motors, bilasizlar, monopoliyani yo'qlaydi, yakka hukmron. Xalqimiz monopoliyaga qarshi, fikrlari xilma-xil, 27 yildan beri baxtli yashayapti. O'yla, mana shunga qurilar. Har yil aytadi General Motors, narxlarni tushiraman, bu yil o'zgaraman, ertadan o'zgaraman, bu yilda deydi. Xalqimiz ishonadi. Mana o'yla asosi. Er aytadi, bu yil ichib tashlayman, xotin bu yilda, bu yilda. Xotin ishonadi. Nihoyat 50 yildan keyin bittasi o'ylab baxtli hayot yakunlanadi. Mana o'yla. Bilasizlarmi, jurnalistlarimiz g'alati narsalar bilan maqtanishadi. Mana kecha Xushnudbek ham. Nima emish? O'zbekistonda aholi soni so'nggi 100 yilda 300 millionga oshibdi. Bu maqtanadigan narsa emas-ku.
tabii jarayon ki bu kutu keng ko'lamli islohotlar natijasi emas-ku bu. Xushnud begilon qilsa. Yoshligida azartga berilib otasini shashkada yutib qo'yganlar bormi? Men birinchi marta otam shashkada yutgan payti mendan katta mansabdagi odam chiqmasligini bilganman. Dadam aytganlar, turay, bundan ko'ra kitob o'qib ilmingni oshirsang bo'lmaydimi? Dada, balki ilmim oshgan tufayli yutgandir mana. Yoshligimizda ota-onalarimiz g'alati narsalar bilan maqtanardilar. Ya'ni siz farzandingiz qanchalik yomon bo'lmang, baribir maqtanadi. Misol uchun, men yaxshi o'qiyman, 5ga o'qiyman. Dadam mehmon kelsa, amakimlar kelsa, Navro'zda o'qish qanday desa, Navro'zda emas der, "Maladis, 5ga o'qiydi." Ukam 2 baho oladi. Nodirda o'qishlar qanday desalar, "Ayni bu yigitni bahosini oladi-da." Mancha yoshligimdan jinsiy shaxsiyatim tahqirlanib katta bo'lganman. Yoshligimdagi eng yomon ko'rgan ishlarimdan biri qo'shnilarga bo'g'irsoq tarqatish bo'lgan. Tarqatganmisizlar? Bo'g'irsoq chiqarib berganda tarilkan bo'shatishni kutib turgan paytda o'zimni tilanchidek his qilganman. Bizda bo'g'irsoq qachon tayyorlanardi? Uyimizga mehmon kelish aniq bo'lgani, lekin shirinlik qolmagan payt. Hamma qushlardan yig'ib kelganman. Shuning uchun bizani uyga kelgan mehmon biror marta ikkita tarelkada bir xil shirinlik ko'rish baxti muyassar bo'lmagan. Bizani uyda ikkita tarelkada bir xil shirinlik ko'rish omachoqga chiqishdan ham qiyin. Bu jamiyat meni otamni aka deyishga majbur qilyapti. Qanaqasiga, kimni o'g'lisan desa nima deyishni bilmayman. Hasanni desam, sen siragan bo'laman. Hasan akani deyman. O'zimni otamni aka deyapman. Ijtimoiy tarmoqda yozyapti, ayol erini aka desa bo'lami? A bu yerda o'g'il otani aka deb o'tiribdi, buni hal qilaylik. Orada vaqtli o'tdi. Bir kuni mahalla raisiga bola puli uchun ariza yozishga bordim. Bola puli ariza yozayotgan paytim kimning o'g'lisan dedi. Endi 6 yil o'qiganman, bilaman. Navruz Hasanovichman dedim. Rais: "O'zi bir bola puliga ariza yozayotgan odamsan. O'zingni Hasanovich yasovmi?" Bu juda yomon. O'shandan beri meni ko'rsa, ana Hasanovich kelyaptilar. Bizlar chasani ishda. Bu yomon, ya'ni yozdi kunlari quydi boqib kelayotgan paytim mahalla raisimiz uyining atrofida madaniyat kechasi o'tkazayotgan payti, ya'ni karta o'ynashdi shunday deb ataydi. Quy boqib kelayotgan payt ana Hasan ich kelyaptilar. Qo'ylarni boqtizmi hay? Ustimdan kuladi. Men mana shu ustimdan kulishini to'xtatish uchun harakat qildim, tinimsiz stand upda chiqdim. Ana endi men Navruz Hasanovich bo'laman dedim. Va Islom akaga bordim. Islom aka meni e'lon qilayotgan paytda, iltimos Navruz Hasanovich deb e'lon qiling desam, Islom aka: "O'zi bir oddiy o'qituvchi bo'lsang. O'zingni Hasanovich yasovmi?" Rahmat, sizlar bilan Navruz Hasanovich bo'ldi. Fayzulla Nosirov, olqishlar. Ne ismim Fayzulla, ne yüzümde ugrularım bu juda g'alatda. Bilasizmi, telefonim o'sha kun blokini yuzim bilan ochamasam, telefonimda yozuv chiqyapti. Yo aka, men bashara almashtiring yoki prosta pin kod qo'yib qo'ying deydi. De yuzda ugrilar bu juda yomon narsa-da. O'sha kun dash telefonimni men yuzimga qaragisi kelmaydi-da. Men o'z stand-upga kelishimga sababchi bo'lgan Islom odam Islom Karimov. Islom Karimovga qilingan hazillardan men xafa bo'lardim-da. Da Islom aka o'zi hazillardan xafa bo'lmasdi, lekin ertaga o'rtoqlarim o'sha hazillar bilan meni ustimdan kulishardi-da. Da yuzingizda o'g'rilar bo'lsa, hamma har xil maslahatlar berish boshlaydi. Eng yaxshilar o'rtoqlaringizdan chiqadi. Men detektiv kinolarga qiziqaman, chunki dadam qamalganlar.
Bilasizmi, u kinolarga tushuntirgan bo'lsangiz kerak, qiziqishdan ham ko'raman, majburman deb ularni ko'rishga dadamga qochishga yordam berishim kerak-ku. Ano detektiv kinolarda ko'rganmisiz, advokatlar boradi-da, siz gapirmang, siz gapirmang, siz gapirsangiz qonunga qarshi gapirasiz. O'rningizga men gapiraman deydi. Dadam oldiga borganman, advokat qarab, gapir deydi. Gapir. Senga pul beruvdim, sen ha, oluvdim deb aytdi. Dadam qarab, qamaydilar-ku desa, advokat, qamashlaringiz bilmamiz-da deb aytamiz deydi. Ano Shawshankdan qochish degan kinoni ko'rganlar bormi? Men ham kinoni ko'rdim. Ano bechoralarga temir qoshiq berilmaydi-da, temir vilka umuman berilmas ekan qamoqxonada. Bechora taxta qoshiq bilan 20 yilda yerni kovlab ko'chaga chiqadi. Kinochani ko'rdim-ku, plancha bor. Dada dedim, mana sizga taxta qoshiqchi, men bu bilan 20 yilda yerni kovlab chiqib ketsangiz bo'lasiz, dadam 6 yilga qamalganman-ku, ahmoq. Ana ularda 20 yilda yerni kovlab chiqqandan keyin prostata ketish yo'qda shaharga. Ular dam sahrolarning o'rtasida qurilgan bo'ladi qamoqxonalar yo, dengizlar bilan o'ralgan bo'ladi-da. Ular 5-6 km pechkom yurish kerak, dengiz suvi o'tish kerak. Men dadamning oldidan chiqib ketayman, taksi pitak turibdi qamoqxona oldida. Shunday qarab bitta taksi ichkarida o'tirib navbatchiga, "Aka, o'zi 2 hafta vaqt qoldi, nimani hal qiladi? 2 hafta qo'yib yuboring, bitta odam yetmayapti, olib ketaylik" dedi. Chetda sahrolar, dengizlar bilan o'ralganda bizda qanaqa qurilgan qamoqxonalar? Hovli bitta qamoqxona tushganda hovli ketgan. Ana qamoqxona eshigiga Alisher Navoiy ko'chasi 1A uy deb yozib qo'yibdi. Men hozir nomini o'zgartirdim ko'chani, ozgina sir qolish uchun. Atak ana ularga vashchi farqi yo'qda. An tushunyapsizmi siz, bir devor qo'shni bo'lishingiz mumkin-da ichkaridagilar bilan hayitda bir-biringizga bo'g'irsoq olib chiqasizlar-da. Magazin bo'lardi, magazindan narsa olardik-da tashqarida, ichkariga kirardik tekshirishlardan o'tib. Bir kun ichkariga kirsak, dadam kirdilar-da, suv olmabsizlar-ku dedilar. Bo'pti, men magazinga chiqib kelay deb ketdilar. Ano magazin ham bor-ku, bemalol qarzga beraveradi-da, biladi-da qayerga ham ketardi bular. Hozir stand-up tugaydi, sizlardan so'rashadi, kimlar chiqdi stand-upda. O'shanda ano ugrili bola demaylar, ismim Fayzulla, hammaga rahmat. Qarshi oling, Dilshod Husanjonov, olqishlar. Assalomu alaykum. Mani ismim Dilshod. Так что инструктаж. Dilshod ismi maksimal qo'pol talaffuz qilinishi shart. Lekin kinolarda ko'rgansizlar-ku, aytadi, "Mening ismim bir narsa, lekin erkalatib bir narsa" deyish mumkin. Yo'q, meni hech kim erkalatmaydi. Lekin o'sha video rosa avjiga chiqqan paytiga tasiga borib, "Assalomu alaykum, men Dilshodman" desam, "Ey qo'ying, jamchali mastersiz" degan paytlari ham bo'ldi. Shunga ham 8 yil bo'pti. Menimcha endi hech kim o'g'lini otini Dilshod deb qo'ygani yo'q. Balki biz oxirgi Dilshodlardirmiz. Ya, takoy. Haqiqiy Dilshod. Dilshod, bas. Dilshod. Dilshod prikollari yetmaganda men hokimiyatga ham shikir bo'lganmi? Toshkent shahar hokimiyatida ishlayman. Hokimiyatda ishlash juda qiyin. Qanday tushuntirib bersam? Masalan, men shxonagacha taksida borishim kerak bo'lsa, men atrofdagi binolarni belgilayman. Xuddi boshqa joyga ketib turgandek. Agar mobodo o'zini belgilab qo'ysam, men ham taksiga aytaman, ish bilan ketyapman deyman. Yo'l bo'yi unga qo'shilish hokimiyatdagilar yomonlayman. Hammasi osmonda. Iltimos qilyapman, iltimosimni bajarib bermayapti. Yo, gapim oxirgacha yolg'on emas-da. Men boshqadan iltimos qilyapman. Iltimos, men uyda yotganimga oylik beravering desam, yo'q, shu ishingni shetga kelib qilmasang, ilojisi yo'q dedi. Ishxonada bosh og'riq. Bosh og'riq bu sizlar tilda endi oddiy fuqaro degani. Men o'ylashimcha, aholi biz haqimizda noto'g'ri fikrda. Ular bizni ishga ishlagan kelyapti deb o'ylaydi. Bittasi kepti. Zo'r ideya ham bor deydi. Aytolmayman-u deydi, lekin MacBook
pronu oxirgisini olib bersalaring bajarib ko'rsataman deydi. Ye. Budjet pul o'yinchoq emas, to'g'rimi? Eshitmagan izingizga sarflab o'rgandi. Tim bo'li u qarindoshingiz ham emas-da? Umiyasidagi izingizni mana 2 soat vaqtim oldi. Bilmaydiki, men ham ishda o'tiribman. Mani ham miyada hal qilinish kerak bo'lgan muammolarim bor. Bugun betga qatga boraman. Moshinam moykasi nima bo'ladi? Qodirxon serial nima bilan tugadi? Yo, bunga ham uchun turib olasiz. Lojisi yo'qligi uchun turib olasiz. Bundan keyingi urvindagi murojaatchi bor. U murojaatini portalga yozib qo'ygan. La, sizlar ham ko'rgansizlar haligi mahallamiz boshidagi avtoservisni menga olib bering, erga tegishimga amaliy yordam berishingizni so'rayman. U Telegramlarda aylanib yurar edi. U sizlarga Telegramdagi hihi haha hokimiyat xodimi unga javob yozish kerak. Rostmi bilan? Hali ha-ha-ha deb javob bermaydi yoki yoki hali ko'zdan yosh chiqib turgan smaylik bilan kulib turgan tashamaydi. Ofitsialni javob berish kerak. Menimcha hali Telegramdagi sovchuvus kanallari bor-ku, o'shani ham hokimiyat xodimi ochgan javob. Ko'rib turibdi-ku? Talab bor, taklif berish kerak, biznesda oltin qonuni. Ya xalqimiz nima deydi? Biznesda har qanaqasi yaxshidir. Sal so'zlarini noto'g'ri aytgan bo'lishi mumkin, lekin umumiy ma'nosi shunaqangi. Yo, bunga ham tushuntirib yuborasiz, lojisi yo'qligini tushuntirib yuborasiz, bundan keyingi urvindagisi bor. U вообще boss. Takoy keladi. Aka yordamingiz kerak. Buni siz xizmati deb sizga konvert uzatadi. Hammaga podryad yo'q deya olmaysiz-ku, to'g'rimi? Yo, lekin men yo'q dedim. Bu uchun o'zimni so'kdim. Keyin uyga borib xotinni so'kdim. Xuddi xotinni so'kib qo'yaladigandek gapirdim-a? Ey, taka xayrolli, yo shunaqangilar qolganmi deb. Yo'q, qolmagan aka. Shiorimiz qanaqa edi? Xotindan qo'rqmagan erkak, значит, hali bo'ydoq. Zar. Yo, korrupsiyaga qarshiman. Korrupsiyaga qarshiman, agar beradigan man bo'lsa. Le, biz korrupsiyaga qarshimiz degan plakatni ko'rganmisizlar? Takoy brat 200 tani uzatyaptilar. Buni qarshisida ikkinchi brat turibdi. Tipa to'xtatyapti. Tayda yozilgan biz korrupsiyaga qarshimiz. Endi bu plakat rasm agar video bo'lganda hali brat. Ye mazgi nima qilyapsiz? $500 dedimmi? Korrupsiya yaxshi emas. So'mda bo'lsa. Yo, 40 so'mida. Konvertatsiya qiyin. Qazi. Boriga bariga olib kelaveringlar. Vashshi farqi yo'q. Yo, конечно, farqi yo'q. Nimaga menga farqi yo'q? Chunki men raqamlashtirish bo'limida ishlayman-da. Bu aytam nimaga o'xshaydi? Men o'qishga kirdim, Toshkentga kelishim kerak. Onam nasihat qilyaptilar. O'g'lim, ko'ziga yaqin insonsan. Toshkent katta shahar, ehtiyot bo'lgin. Yomon qizlarga aldanib qolma. Aman takoy. Toshkentga keldim qidiraman-da. Aytgim keladi, yomon qiz qanisan qurboning keldi degim keladi. Yomon qiz yo'q. Hokimiyatdagi ishim ham shunaqangi, kutib o'tiribman, kim kelib meni yomon yo'lga boshlab ketar ekan deb. Lekin yomon qizni kelmagani yosh Dilshod psixikasiga ta'sir qilgan. Ya, Dilshod bo'lib ketmagan. Takoy. Alam qilgan. O'ylanib qolganman. Neujeli gap chiroyda. İkinci tarafta bundan ortaya yana qancha chiroyli bo'lishmi? Siz de bo'lsan xafa bo'lsam bo'lar edi.
Zor. Yaxshimas mana odam betiga rostini gapirish. Na, uzr deganimga ham e'tibor bera olmayman, shunaqa tutqanog'im bor. Men buni odamiylik tutqanog'i deb atayman. Asosiy simptomlaridan senga как будто oddiy fuqaroning fikr qiziq dedi. Karyera qilsam o'tib ketarkan. Lekin hammaga uzr osti bilan haqiqatni gapirish noto'g'ri, buni hammamiz bilamiz. Hattoki do'stlaringizga ham iloji boricha qog'ozga o'rab gapirasizlar. Masalan, soqol yarashmagan bo'lsa, ko'ngli og'rimasin deb, "Ey, o'l machalkaga o'xshamaydi" deysiz. Agar uylanmay yurgan bo'lsa, senga ham yer chiqib qolar deysiz. Mana ham shunaqa yaqin do'stim bor. Haligi o'z og'riq, bu yuzun. Birinchi sinfda yo'q, chupa-chup sidirdim. Keyin chuvalchi, keyin straus, shtvabra, jirafa. Shlanka. Yaxshi. Yigim buni masxara qilaverdi, masxara qilaverdi aytishdi. Sizlar masxara qilaverganlaringni buni bo'yicha o'zilar o'zi og'irlashib ketyapti. Yangi laqab o'ylab topdik. Endi u momiq. Momiq zvuchit. Takoy. Momo shundaki u momiq so'zi bizdan tashqari qaysidir biznesmenga ham yoqib qoldi-da. I momiq degan paxtalar chiqardi. Bizga ham u prikol. Har aptekaga kirganimizda momoq paxtalari bilan selfi qilamiz, gruppaga tashlaymiz, challenge, hamma xursand. Biznesmen ham bizga zerikkani bermaydi, dalshi rivojlanyapti. Momoq degan tualetni bo'lmaganlar chiqardi. Selfini yangi davr boshladi. Yo, mehnatimiz ham zoyi ketgani yo'q, momoqda endi qorinchasi bor. Simirib ketgani yo'q, faqat qorincha, takoy. Bari şuna kengeli. Ama da bari buna kengeli tanış. Şimdi o Strauss mas, o kakos yutken Strauss. Ya ki bu kakı bari jirafı. Ya ki haligi küçük şahzada Ramana'da fil yutu oryan ilan barıdı. Atayla koşuyordu bana, okumuşluydu bu ilerlerdi. Arayla, çıkışım okurdu ama sizlardan bitta selfie qo'yib olishim kerak. Hech kim chiqmasa ekan. Yo, lekin so'rasa aytaman-da, qatta eding desa, xalq bilan muloqotda edim deyman. Oxirida bitta gap aytmoqchi edim. Hokimiyat xodimi sizlarni eshitmasligi mumkin. Lekin fikrlaring juda ham muhim. Rosti bilan muhim. Buning uchun dasi xalq nazorat portalini yo'lga qo'yganmiz. Xalq nazorati ilovasini yuklab olinglar. Problemalar tashlanglar. O'qimaysizmi? Sizlar tashlanglar. Hozir hammasi o'qiladi. Shahrimizni birga rivojlantiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Demak, qarshi oling Ozod Shukrullayev. Tabriklayman, eson-omon, ana Malsovlardan chiqib olganlaringiz bilan. Rahmat konsertga kelganlaringiz uchun. Qalay o'tdi sovg'ular o'zi? Ayrimlar hali ham yirmagan. Ana Malsov. Juda g'alati, ha? Qishdi kuni anomal sovuq bo'lar ekan deydi. Qishdi kuni sovuq bo'lishi norma emasmi? Bir oy oldin aytishdi, "Ey, shu yil qish qattiq sovuq bo'lar ekan. Shu yil qish qattiq sovuq bo'lar ekan. Shundoq sovuq keldi, biz tayyorlanishga ulgurmay qoldik." Kutilmaganda kelib qoldi-da. Anomal dedi. Lekin haqiqatda anomal narsalar bo'ldi. Mana ko'chada muzlab qolgan suvni xolodilnikda eritish, mana bu anomal. Anomal bu uyda olov yo'q-da, lekin ko'chada transformator shunaqa chiroyli yonibdi. O'chirishga kelgan o'chiruvchilar ham o'chirishdan oldin to'xtab tur, o'zgina isini olaylik. Men bildim sababi nimaligini. Men studentlar aybdor.
Maş e'tibor berdingizlarmi? Studentlar uyiga ketadi-ku. Har doim qanaqadir kataklizm bo'ladi. O'tgan gal ketdi, Covid epidemiya boshlandi. Shu gal ketdi, anomal sovuq boshlandi. Mana yozda kanikulga ketadi, anomal issiq bo'ladi deyshardi. To'g'ri-da. Hokimiyatdagilar harakat qilyapti hamma narsani yaxshilash uchun, yaxshilash uchun. Sovuq bo'lsa darslar atmen bo'lar ekan desa studentlar. Shunaqangi darajada sovuq bo'lib ketsang-ki. Shu institutlarimiz yopilib ketsin, yorilib ketsin. Gup transformator yonni qaydadir. Hokimiyatdagilar almashtir, almashtir. Yo'lga tuz sep dedi. Boshqa viloyatdagi studentlar shunaqangi sovuq bo'lsin-ki. Uytadi-da. O'zingiz o'ylab ko'ring, hokimiyatdagilar shuncha harakat qilgan niyati o'tadimi? Yoki och qolgan, och, nahor 500 mingta studenti duosi o'tadimi? Studentlar kiysa qanaqadir bahor boshlanadi, sezganmisizlar? Qaldirg'ochlarga o'xshaydi. Keyinchalik asarlarda studentlarni qaldirg'ochda kiritishadi. Studentlar Toshkentga qaytishmoqda. Bahor hissi taraldi. Gummaxonalar studentlarning g'ujur-g'ujuri bilan chalinmoqda. Studentlar gala-gala bo'lib 116 avtobusni to'ldirishdi. Ha, ülkemizga yana quyosh kirib keldi. Nu, shunaqa shiriy qanaqadir narsalar. Qora kunlar, qora kunlar. Lekin biz o'zbekmizda biz har doim qora kunlarga tayyorgarlik ko'ramiz-ku, sezganmisizlar? Sizlarning onalaringiz shunaqami qora kunlarga? Qora kunlarga. Mani onam qora kunlarga shu darajada kuchli tayyorgarlik ko'rardilar, bizni kutardi o'sha kunni. Ish qilib shu kunlar kelsa maza qilib ovqatlanamiz dedi. Qora kunlar. Yo, yaxshi lekin qishda anomal sovuqda inomarka sotib oldim. Inomarka. Tanishlar nima deydi? Tonirovka qildirmadingmi deydi? Men kuchukda ishlab oldim buni. Nima qilaman? Yopib ko'rsin hamma. Sizlar tonirovka qilinglar. Men to'xtagan paytim aksimni ko'rishim uchun. Na. Ha. O'qituvchilar bormi? Qarsakchalar qani? O'qituvchilar? Orqaga o'tirib olgan, qara. Ko'rish uchun hammani. Kim qarsak cho'layapti, kim qarsak cho'mayapti? O'rningdan turdi san deydi hozir. Men ham uylanganman, xotinim o'qituvchida, o'qituvchi, xotiningiz o'qituvchi bo'lsa qiyin ekan. Institut bitirganimga 4 yil bo'libdi, hali ham 1-oktabrga gul olaman. Xotiningiz o'qituvchi, men student edim-da, eng qizig'i uylangan vaqtim. Qiyin. Institutga borasiz, qiyin-qiyin savollarni beradi. Javob bera olmaysiz, ikki olasiz, uyga kelsangiz yana savol javobda. Uni savollar undan ham qiyin. Nimaga like bosdingiz? Yaxshi ko'raman deb yozdingiz. Yoqtirasizmi? Men aytaman, uzr ustoz, men boshqa savollar tayyorlanib ketdim. Yana yomon tomoni, suhbatlashib o'tirsak, telefonga qarasam olib qo'yadi. Dekanatdan olasiz seni deydi. Ertalab uyg'onib nonushtaga tursam, otam bilan onamga yomonlayapti mani. Nonushta emas, ota-onalar majlisi. Ha. 30ga kirdim. 30ga kirdim. 30ga kirganlar bormi? 30ga kirgandan keyincha odam chiroyli bo'lishga harakat qilmay qo'yar ekan. Men chiroyli bo'lishga emas, toza bo'lishga ko'proq harakat qilyapman hozir. Chunki 30 yoshingizdagi tanangizni qayer-qayerda joylashganini sezmas ekansiz. Qayerdir chiqib ketdi, osilib qoldi, to'kilib ketdi, dog' bo'lib qoldi. Har doim 20 yoshingizda qayeringizda nima dog' bo'lganini o'zingiz birinchi sezasiz-da yoshirasiz. 30 yoshdan keyin dog' bo'lganini odamlar aytadi, lekin yoshira olmaysiz. Na? Men bitta narsani tushundim. Men agar men uchun hech kim joniga qasd qilmaydi, hech qaysi qiz. Agar men uchun birorta qiz uksus ichsa, demak yonida samsasi ham bor. Bayviklarda agar birortasini otib tashlashsa-yu, o'ldi desa,
kızla umid kılan, iş kılı ozot ölgen büysin de kogenler çıraylı roğa dedim. Ve çıkışım okurda bir narsa etmokçu man hazır. Toşkin'e gelip yaşayamız zor ve kaç kadar yok ki borganımızda bir narsa Amur Temur babamız kurgan oksaroy olda turpman ve cokatli bino. Babamız kurganla da şu yerde yaşaganla da desem yo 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 bu yerde yaşamaganla bu yerde onalar için kurdurganla özleri Samarkand'da yaşaganla poytaxt bo'lgan bu yerde. Mana aytdim, demak Qashqadaryoliklar poytaxtga ketishi o'sha paytdan bo'lgan. Xatunda balki bizda ham e'tiboringiz uchun rahmat, o'zo shukrloyev. Bitta narsani aytib o'tishim kerak. Tushunaman, va'da berganmiz, afishada bor edi. To'g'risini aytishim kerak, bu mana sirim emas, birovning siri, lekin aytmasak ham bo'lmaydi. Elmurod Haqnazarov repetitsiya qilgan, tayyor, hamma materiali bor. Bugun sahnaga chiqish kerak. Lekin juda ham yumshoq qilib aytganda, dadasini toblari yo'q ekan. Dadasini ozgina tobi yo'q, shuning uchun kelasi safar ikki barobar ishlab beraman deb va'da berdi. Umid qilamiz, duo qilib qo'ying, salomatliklarini bersin va biz kelasi safar yana Elmurod bilan bitta sahnada turamiz. Tashlamang, tashlamang o'zingizni. Vso, sizlarga katta rahmat. Hay mayli stand-up. Sizlar borsizlar, biz davom etamiz. Hay mayli YouTube kanali obuna bo'ling, bizni kuzatib boring. Xullas, qanaqa sotsialni set bo'lsa, bizni qidirib ko'ring, biz bo'lishimiz kerak yo'q. Boshqa qiladigan ishimiz yo'q baribir. Mana bu yerda chiqadi. Mana hay mayli Telegram, Instagram, YouTube hammasi. Sizlarga kattakon rahmat. Rahmat, salomat bo'ling.